Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Hammalaringizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Mana yangi yil dasturxonlarini ochiq bezab turibmiz. Yangi yil keladi deb kutib, qorbobolarni kutib o'tiribmiz. Mana nevaram ikkovimiz. Mana nevara. Hammalaringizni kirib kelayotgan yangi yillar bilan tabriklaymiz. Yangi yilga yaxshi niyat qilgan bo'lsalar, niyatlaringiz amalga oshsin, ishlaringiz yurishib. Hammalaringizga sog' salomatlik tilaymiz. Jigarlarim, hammalaring bayramlaring bilan tabriklaymiz. Yangi yillarni yaxshigina o'tkazinglar. Demak, yil 1-yanvarga davr uchrashguncha xayr, yaxshilab o'tkazib bayramlarni tinch bo'linglar. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishlaringizga omad. Mayli, xayr, sog' bo'linglar.